Assalomu alaykum, rahmatulloh. Ana keldik. Bosh rolda Ulug'bek hoji. Rulda, bosh rulda. Mana, mashalloh. Go'zal. Til ojiz. Til ojiz, ham til osilib qoldi bugun kelguncha. Lekin zo'r bo'ldi, tushungan. Har bir qadamga ajr inshaalloh. Hatta Ka'bada. Ha, qara, hojiga yarashgan kallik, ochkilar bilan mana soqollar chiroyli holatda mana. Yoshligidan shu. Ana. Tug'ilganda yarashgan. Ana. Ha, mana bunaqa o'tib ketib qolaveradi oldin. Ha, farosat yo'q, nima deysan? Yo'q, вообще yo'q. Keyingi yilgami, yaqin kunlarda ko'pchilik bu do'stlar bilan kelish O'zim Alloh olib kelaman nasib deb qilsin. O'zim olib kelaman. Birga olib kelamiz, birga olib kelamiz. 5 ta hoji olib keladi, Xudo xohlasa mana. Pul yig'ib o'zim olib kelaman. Albatta, albatta. Hozir mana bu ochadi hozir. Hammamizga nasib qilsin. Amin, amin, amin. Mana haqqinglarga ham Xudo xohlasa duo qilamiz. Bugun juma kunlarida mana hozir inshaalloh namozlar boshlansa duodamiz inshaalloh. Hammaga duo qilamiz.